Hey! Uyimizda chota kimdir bormi? Uyda odam bor ekan. Alo. Ding dong. So'kyapti. Ding dong deyapti. Chiroyli qiz ekan. So'nggi nafasgacha bo'lmaymiz ayro. Senga jonim fido. Senga jon fido. O'g'irlik qilaylik. Jimdi. Sevyapsanmi? Jimdi. Qani nima bo'lyapti? Yuragim chota tez uryapti. Milisa keladi, hozir ketaydi. Tualet suvini bosmadi, bosib qo'ying. Uf, chanqadim. O, Abida, sen meni shirin ta'ming bilan tentak qilding. Uf, Abida seni ta'mi bilan tentak qilgan bo'lsa, sen esa meni Ketaylik kompot. Do'stim, men bu qizga ko'zimni bermoqchiman. Qiz, sevib qoldim uni. Sen jinnimisan? Jim beraman. Xullas, sizni sevib qoldim. Agar yo'q demasangiz, men sizga o'zimni ko'zlarimni bermoqchiman. Yo'q, shart emas. Lekin ko'zingiz ko'k bo'lsa, zo'r tushardi-da. Endi borida. Maniki sal ola. Qayerga ketyapmiz? Doktorga ketyapmizmi? Hozir to'xtab turing, ko'zitama qayerga ketayotganmiz. Rustam aka! Siz meni tashlab ketganga xor bo'lasan degandingizmi? Hech qachon xor bo'lmayman. Mani men bittaga sevdi, ko'zini ham beraman dedi. Что за это? Yo'q. Ish ichra o'yinmi bu? Nima o'yin bu? Ko'ryapsanmi sen? Men sizni aldagandim. Yo, nega aldaysan? Зачем? Ha? Зачем? Ya bir juvon bo'lsam. Yo, bu mashinlikning yangi turimi nima bu? To'xtang, siz meni qalbimni o'g'irladingiz. Qalbingga bor-ku, sani qalbingga bor-ku, sani qalbingni o'g'irlagandan ko'ra uyingni o'g'irlaganim ma'qul edi. Aya qara. Yangi shogirdcha kelgan. Faqat sal uyalchang. O'zing ishni o'rgatasan, o'g'irlikka birga kirasizlar. Qolgan uzoq ketadi. Kel. Qalaysan? Jiyan. Nima deyman aka, uyalyapman. Qo'lingni ko'tardi. Qo'lingizni ko'taring aka. Nima ko'taraman qo'limni? Nima ko'taradi bu? Qonun qo'ydi shunaqa, qo'lingizni ko'taring, pulingizni chiqazing deysan. Davay. Uyalaman aka, unday deb. Uyalma, oy. Qonun qo'ydi shunaqa, qo'lingizni ko'taring, pulini chiqaring. Tilanchiman-da. Men o'sha 5 ming berdi aka. O, biz gado emasmiz, biz o'g'ri emas, kassadagi pulni so'ra. Davay. Endi u kassadagi pulni bering aka, hammasi. Hey, jinnimisan? Men xo'jayinim bor, отчёtim bor. Xo'jayini borda. Yoqasini ushlab bitta qo'rqit, bo'g'ib tasha. Qattiqroq, qattiqroq. Noto'g'ri tushunmaysizmi? Tirib qoldi. Uyalyapman, bo'lmayapti. Menga qara. Unda tekinga narsa olib ketamiz deb, davay. Tekinga narsa olib ketamiz aka, maylimi? Nima olmoqchisan? Sifat shirinligida olaylik, zo'rda, trendda. Davay, davay. Zo'rmi bu? Ha, zo'rda bu. Unda ko'proq ol. Bo'ldi. Mayli. Bitta ur ketamiz. Aka, qabul bo'lmaysiz. Kechirasiz. Qo'z bo'laysan kel, qo'z. Nega o'g'irlikka tushdilaring? Endi qamalasanlar. Nima deyay? Hech narsa dema, bo'ldi, o'sha qamalamiz. Akani oldi yomon uyalyapman. Nimadan uyalyapsan? Bilmadim, qilmishimdan, unaqa tarbiya olmaganimdan. Uyatli bo'ldi ishimiz.